Assalomu alaykum, Ahmadboy Uz kanalining ashaddiy obunachi, muntazam kuzatuvchi aka-ukalar. Bugungi kunimizda Namangan viloyati To'raqo'rg'on qishlog'i Shohidon bozoridamiz akalar. Bugungi qo'yimizda ana shu bozorda qo'zi, inabola, qisir sog'liqlarning narx havosini bilamiz akalar. Bittadan like bosib, bittadan kommentariy yozib, bittadan obuna bo'lib qo'yishlaringiz esingizdan chiqmasin akalar. Videomiz ko'pchilikka tarqash uchun akalar videomizni boshladik mana. Assalomu alaykum ukam. Tuzimsiz? Assalomu alaykum. Tuzimsiz? Yaxshimisiz? Qo'ylarni zo'r ishkiliga sog'liqlarni. Mana akalar, sog'liq qo'ylarni zo'r variantida. Buni uka bo'g'ozmi, qisirmi? Toza qisirmi? Qisir variantidan ekan. Akalar mana zotga tashlab qo'ysalar ham bo'laveradi mana qo'ydi. Ammo quloqlari ham katta quloqdan, kichkina qo'ymas ammo. Buni yosh oyligi necha oylik? Yosh oyligilar. Mana. Mana o'zim tushunaman. 8 tish ekan akalar mana. 8 tish ekan. Qo'yimiz mana o'zi katta 8 tish ekan. Hozir kichkinasini bilamiz. Hop katta 8 tish ekan, bunisi necha? Buniki 6 ta ekan. Mana buniki 6 ta ekan akalar mana. Buni narxi nechi pul? Ha. 6,5 milliondan dastlabki qayergacha bo'ladi? O't berasizmi Ahmadboy Uz kanalidan desa? O't beraver ekan mana 6 million 6 million so'mdan ekan mana. Endi keyingilarga. Ha, qo'zilar nechi puldan ekan? Qo'zilar 3 milliondan ekan. Akalar mana qo'zilar. Nechta qo'chqor, nechta soliq tog'a? Tog'a nechta qo'chqor, nechta soliq? Hammasi qo'chqor ekan. Narxi nechi pul? 3 milliondan kam bor. 3 million so'mdan kami bor ekan mana qo'zilarni. Dastavka qilib beraverasizmi yo shayda sotasizmi tog'a? Dastavka qilib beraverasizmi yo sotaverasizmi? Berilaveradi. Mana akalar qo'zilar. Narxi nechi puldan? Bor aka, 15 ta bor. 10 ta 15 tadan bor ekan. Narxi nechi puldan? 3 milliondan kam bor. 3 million so'mdan kami bor ekan. Nomer ayting aka. Nomerni aytamiz. Mana o'zi omma chiroyli chiroyli ekan. Zo'r ekan, dumbalari chiqqan, chiroyli. Nomer ayting aka. 95 lik 95lik 059 059 19 91. 19 95 91 ekan akalar. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, tagi serap ekan. Qo'zlar mana jullarni ham olib chiroyli chiroyli qilib qo'yish mana. Mana akalar, chiroyli chiroyli qilib, chiroyli araq qo'yish. Nechta qo'chqor, nechta soliq? 9 ta qo'chqor. 9 ta qo'chqor. Hop, mana 9 ta qo'chqor. Zo'r qo'zlar ekan, ammo chiroyli chiroyli sifatlari dahshat ekan mana akalar. Qo'zlar dahshat variantida. Ular narxi nechi pul? Narxini, ha, bomba qilib Bir jega olaman degan odamga 2 million 300 ta. 2 million 300 mingdan bir jega olishgan obunachilarimiz, ha? Bir jega. Hop, dastlabki qayergacha bo'ladi? Dastlabki O'zbekiston bo'yicha. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab buni yosh oyliklari necha oylik? 4 oylikdan 6 oylikgacha. 4 oylikdan 6 oylikgacha. Hop, buni yeb ichishlariga necha kun garantiya? 10 kun. 10 kun garantiya. Hop, 10 kun. Nomer ayting. 90lar. 90lik 690 690 13 23. 13 23. Mana shu nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Tagi serapa aka buni. Tagi serapa aka. Endi keyingilarga o'tamiz akalar. Ular qo'chqormi yo sog'liqmi? Qo'chqor. Hammasi qo'chqor, ha? Mana jullarni olib bozorda turibmiz, mana jullarni olib chiroyli chiroyli qilishyapti ekan mana. Qo'zilar omon sifat kashtan deganga kashtan, sor deganga sor ekanda, ha? Mana akalar. Hop, nechi bosh beyga? 9 dona. 9 dona. 10 dona edi, bittasi sotildi. Bitta sotilib, 10 ta ekan, bitta sotildi. Akalar mana qo'zilar omon sifatli dahshat dahshat ekan. Hop, buni yosh oyliklari necha oylik? Yosh oylar 4-5 oy. 4 oy 5 oylik, ha? Hop, qo'chqor aka, narxi nechi puldan? Narxlar 2,5 dan kam. 2,5 dan kami bor, ha? Telefon qilsa Ahmadboy Uz kanalidan telefon qilyapman desa, aloqa ana qilishaverasiz. Bitta like bosib qo'ysa bo'ldi. Bitta like bosib, otangga rahmat deb yozib ketinglar akalar. Hop, 2,5 dan kami bor. Dastlabki qayergacha uka? Dastlabki Toshkentgacha beraman. Dastlabki Toshkentgacha, ha? Uyda ham bor. Uyda ham bor. Toshkentgacha bor ekan, qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda, ha? Tagi serap, ha? Tagi serap. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Hop, bular aka qo'chqor sog'liq. Qo'chqor. Nechta? 11 dona. Mana akalar, 11 dona ekan, qo'shlar, ammo chiroyli chiroyli ekan, mana. Quloq boshi hamma yo'g'i butun variantida, mana qo'zlar chiroyli chiroyli, mana qaranglar, o ashagacha. Nechi bosh aka beyda? Ular kattarog'i. Ha, 6 dona kattarog'i. 5 dona. 5 dona ekan kichkinarog'i akalar, mana. Buni yosh oyliklari necha oylik aka? 3 oylik. 3 oylik ekan akalar. Bular narxi nechi pul? Bular narxi 2 million 600 dan kami bor. 2 million 600 dan kami bor. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Dastlabki Samarqandgacha qilib beraveramiz. Dastlabki Samarqandgacha aka akalar, mana. Qo'zlar o'ta sifat, o'ta dahshat aka. Hop, bundan tagi seropa aka. Tagi seropa? Tagi siyroq. Bo'l, tagi seropa akalar, aloqaga chiqaverasiz. Aka tanlayver. Nomeri nech? Nomerda ayting. 94lik. 94lik 459 459 30 00 30 00. 00. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Tagi seropa aka. Bular narxi nechi pul? Bular 2 million 400 dan kam. 2 million 400 dan kam bor ekan. Bular ham qo'chqor emas. Qo'chqor 5 oy. 5 tasi ham qo'chqor akalar, mana. Qo'chqorlar omad zo'r zo'r, sifatli sifatli ekan, dahshat dahshat ekan. Mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu nomerlar. Aka, bu qo'chqormi, soliqmi akalar? Qo'chqor variantidan ekan akalar, mana. Qo'chqor variantidan chiroyli chiroylidan, sori deganga sori, kashtan deganga kashtanidan akalar, mana. Buni aka yosh oyliklar necha oylik? 5 oylik, 4 oylik. 5 oylik, 4 oylik, 3 oylik ham bor ekan akalar. Hammasi qo'chqor ha? Narxi nechi puldan aka? Mana akalar hozir pul sanashyapti, narx ovozini ham bilamiz sizlarga. Nechi puldan? 3 milliondan ha? Tog'a bo'g'ib qo'ydingiz. Ha, bo'g'ib qo'ydik. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Dastlabki O'zbekiston bo'ylab. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab bor ekan akalar. Tagi so'rab aka buni. So'rab. Nomer ayt. Mana sotilgan variant. Ha, nechi pulga sotdingiz? 27. 27 ga sotibdilar mana. Ochmamga. Yana videoga chiqib qolmaydi. Yo'q, videoga tushyapsiz. Ha, yo'q, Trezorda emas, YouTube'da chiqasiz. 27 ga oldim. 27 ga oldingiz, yaxshi qo'chqor. Zo'r. Mana 27 ga olishibdi bozordan. 27 ga. Videoga bittadan like bosib qo'yishsin, ha tog'a. Bo'ldi, bosamiz. Bo'ldi. Hop, narxini aytdik, nomer ayting. Mana. Ammo qo'chqorlar sifatli, sifatli, mana quloqlari ham dahshat ekan, mana quloqlari ham uzun uzun variantidan akalar, mana qaranglar. Mashalloh. Nomerlarni hozir bozor emas turib nomerlarni olamiz. Mana 88lik. 88lik 623 623 29 39. 29 39. 39. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Tagi so'rab aka buni. Serap Ahmad boydan telefon qilyapman desa 2 million 500 mingdan beraman. 2 million 500 mingdan bir joyga bo'lsa, mana akalar, bir joyga bo'lsa 2 million 300 ming, 2 million 500 mingdan O'zbekiston bo'ylab Samarqandgacha dastlabkasi bor, qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda. Aloqaga chiqaveringlar akalar. Mana bular katta, ammo dumbalari ham kelishgan variantdan ekan aka. Mana dahshatlarida mana qo'yiladi. Qaydan keldi aka bular? Ha? Surxondaryodan ekan akalar, mana qo'zlar ammo zo'r ekan. Qanga aytib ko'rasiz, semiz semiz ekan mana. Hammasi dahshat dahshat to'rtta ham. Buni narxi nechi pul? 32 dan. 32 dan. Oz moz kam bor. Dastlabki qayergacha aka? Yer tugasa bo'ldi. Yer tugasa bo'ldi. Yer qayta tugaydi, endi chiqqanda tugaydi akalar. Mana shu nomer ayting. 93lik. 93lik. 778. 778 53 56. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Tagi seropa aka buni. Tagi seropa ekan. Aloqaga chiqaveringlar akalar. Mana endi bu yoqda qo'ylar. Tog'a, bular qo'chqormi, soliqmi? Qo'chqor ha? Mana qo'chqorlarni shu jullarni ham olib zo'r qilib qo'yibsiz tog'a, bozorga olib chiqar. Bozor bo'pti. Bozor bo'libdi. Dumbalari ham chiroyli chiroyli odam mana. Semizligi ham, etlari ham dahshat ekan akalar mana. Buni yosh oyliklar necha oylik? 4 oy 5 oylik qo'zlari akalar. Buni narxi nechi pul tog'a? 3 milliondan kami bor. 3 million so'mdan kami bor. Dastlabki qayergacha tog'a? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda. Narxi nechi puldan dedingiz? Bir joyga olsa 28 dan. Bir joyga olsa 28 dan. Ularda xayri bor. Xayri ham bor ekan 28 dan. Ahmadboy Uz kanalidan. Ahmad boy uz kanalidan telefon qilishdan yana ham o'tib berasizmi? Beramiz. Yana. Salomatlik bo'lsa o'tib beramiz. Hop, dastlabki ani ayting, nomer ayting. Dastlabki vodiygacha. Vodiygacha. Nomer 90-li. 90-li. 260 260 31 34. 31 34. 34. Mana shu nomerlarga aloqa chiqaringlar akalar. Ha, bu yoqda qo'ylarning narx havosini bilamiz. Aka, qo'chqormi, soliqmi? Aka? Qo'chqor aka. Qo'chqor aka mana akalar. Yengil qo'chqorlar. Bular yengil mana qo'chqorlar mana. Go'zallari. Go'zallaridan. Qaydan keldi aka bular? Ular Vohan aka. Vohon aka mana akalar. Jullarni olib chiroyli qilib qo'yishdi mana. Qo'ylarni qaranglar. Chiroyli bilan. Narxi nechi pul aka bularni? Narxi 3 million 400 ming so'mdan kam. 3 million 400 mingdan. Hop, xayri ham bormi? Bor. Dastlabki qayergacha aka? Dastlabki O'zbekiston bo'ylab. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab Ahmad boy uz kanalidan telefon qilishyapman desa, yana ham kam bormi aka? 100 ming 100 mingdan o'tib beramiz. 100 ming 100 ming 100 ming 50 mingdan kami bor ekan. Dastlabkisi qayergacha dedingiz? O'zbekiston. O'zbekiston bo'ylab nomer ayting aka. 99. 99 lar 004 004 67 78. 62 67 67 78 ha, mana shu nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Tagi Serapa aka buni. Tagi Serapa ekan mana. Hop, endi bu yoqdagi qo'ylarni naravosini bilamiz. Aka, bular qo'chqormi, so'liqmi? Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor ekan akalar, mana hammasi dahshat dahshat. nomi nima u? Ahmad boy. Obunachi nechta? Obunachi chakam aka 400 taga yaqin bo'lib qoldi. Mana akalar. Ha. Ming tug'an kuni bitta bonus bes qiladi. Bitta bonus tekinga. 2 kunda bo'lishi kerak obunachi. Vo, 2 kunda bo'lishadi akalar. Mana qo'chqorlar hamma sifatli, dahshat dahshat qo'ylar ekan. Ha. Mingta bo'lsa men ham mana shu. Mana shu qo'chqor 1000 ta bo'lsa, bitta tekinga berishaver ekan mana. Qo'chqorni qaranglar, omon bes qiladi telefon 5 platni ekan mana. 1000 ta bo'lsa bo'ldi. Dastlabki Samarqandgacha berish ekan. Bularning narxi nechi puldan ekan? Narximi 3 milliondan ozginadan kami bor. 3 million so'mdan Bitta mashinasi oz bonus, bitta mashinasi bonus ekan mana. Katta. 2,5ligi ham bor, 3ligi ham bor. 2,5ligi ham bor, har xili bor ekan akalar mana. Qo'ylar omma sifatli, uzun qo'ylar ekan akalar. Mana kallalari ham mashalloh, mana qarang, qo'ylarni qaranglar. Sifatli ekan. Narxini aytdingiz, dastlabki qayergacha aka? Dastlabki O'zbekiston. O'zbekiston bo'ylab qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda. Bo'ldi. Nomer ayting aka. 95lik 95lik 849 849 07 07 37. 37. Mana shu nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Tagi Serapa. Sizga fanjo'k. Mana qo'ylar o'ta ko'p bugun bozorimiz. Aka, bular qo'chqor so'liq, qo'chqor aka. Aralash. Aralash ha? Qo'chqor. Adash. Hammasi qo'chqor ekan. Yo'q, pichma qo'chqor so'liq sotmas ekanlar, faqat qo'chqor ekan mana akalar. Quloqlarini qaranglar, uzun ekan mana. Haligi Arashan bilan bir xil. Arashan bilan bir xil. Qaydan keldi aka bu qo'ylar? Vohadan. Vohadan kelibdi. Bular narxi nechi pul aka? Narxi aksiya bo'lyapti. Aksiya nechi pul? 2,5 kami bor. 2,5 dan kami bor, dastlabki qayergacha aka? Dastlabki Toshkentgacha. Ahmad boy uz kanalidan telefon qilyapman deysiz, kami ham bor. Ahmad boyga telefon qilishadi. Hop, telefon qilishyapti. Meni ham Ahmad boy ekan otlari ham. Hop, narx 2,5 dan dastlabki qayergacha? Toshkentgacha. Toshkentgacha qolgan. Toshkentgacha qolgan viloyatlarga Yirigi ham bor. Bor. Tagi serapda, ha. Tagi serap akalar mana. Nomer ayting. 94 94 507 507 23 23 23. Mana shu nomerlarga aloqa chiqarasizlar, tagi serap. Mana endi bu yoqda qo'ylarni aravalarni bilamiz. Chimichka bor, chimichka. Mana tog'alar qo'chqorlar sifatlidir. Bu narxi nechi puldan tog'a? 3,5 million so'mdan mana. Jullarni olib chiroyli qilib qo'yibsizlar tog'a bozorga. Mana chiroyli qilib qo'yibsizlar 3,5 dan. Xayri ham bormi buni bir joyga olishsa? Bor. Xayri ham bor ekan akalar. Dastlabki qayergacha tog'a? Samarqandgacha. Qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda. Hop mana. Nomer ayting aka. Nomer 90 90 90lik 794 794 44 44 94 ha. Mana shu nomer bilan aloqa chiqarasiz. Tagi Serapa aka. Serap. Tagi Serapa aka. Kelaman. Kattasi beradi. Mana qo'chqorlarning zo'rlaridan bugungi bozorimizga dahshat qo'ylar chiqdi. Akalar bittadan like bosib, bittadan kommentariy yozib turib, obuna bo'lishlaring eslangdan chiqmasin akalar. Bu narxi nechi pul aka? Mana narx 18 ta soni. 18 ta narxi nechi puldan? Optim 3 dan kami bor. 3 dan kami bor, optim bor. Bir joyga olsa obunachilarimiz nechi puldan qilib berasiz? 28 dan beramiz. 28 ta xayri ham bormi Ahmad boy uz kanalidan telefon Ahmad boy uz kanalidan desa bittadan olgan odamga 3 kishi bo'lsa bittadan flash beramiz. Bittadan flash berar ekansizlar mana. Hammasini olsa 3 kishi olsa bittadan flash ham olib borib berar ekansizlar aka. Hop 28 dan kami ham bor, ozmos. Dastlabki qayergacha aka? Dastlabki O'zbekiston bo'ylab. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda. Ha? Nomer ayting. 94lik 94lik 501 501 29 20. 29 20. Sal 20. uzoqlashtirib Mashina yuborib, bilan qo'y aloqa qo'ziladi. chiqarmasin. Sal Dahshatlardan olmagandan mana. keyin ishonadi. Hop, nomerni aytdik, tagi serapa aka. Navol uyda yana bor 150. Navol aka, akalar. 94lik 501 29 20. 29 20. Mana shu nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Tagi serapa aka. Endi bu yoqda mana akalar bozor, Shohidon bozorida mol odamlar ham ko'p, qo'ylar ham ko'p, o'ta ko'p akalar. Bugungi kunimizda mana qo'ylarni sizlarga narog'osini hammasini olib berishga nasa qilyapmiz. Tog'a bularni narxi qo'chqor so'liq. Mana akalar qo'zlar, ammo dahshat ekan mana qo'ylar. Sifatli dahshat variantidan mana qo'ylar. Ha, pul sanashyapti. Narxlarini bilamiz. Bunga xilla bo'lmaydi, chinor xilla kerak. Tog'a qo'chqormi so'liqmi bular? Qo'chqor Qo'chqor sovliq aralash. aralash, ha? Narx 27 dan kami bor jiyan. 27 dan kami bor qo'chqor so'liq. Samarqandgacha Samarqandgacha dastlabkasi bor akalar mana. Hop, nomer ayting. 94 641 Ha. 66 86. 66 86. 86. Tagi so'rapa tag'a. Bor, 700 ta bor. 700 ta bor ekan akalar. Saroyda ya uy tog'a. Saroy. Saroyda mana tog'alar mana shu nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Tagi so'rab. Mana kattasidan so'ragan obunachilarimizga mana kattalaridan qo'chqorlarni yirik variantidan. Aka bu narxi nechi puldan? Aka 4 milliondan deyapti. 4 milliondan kami ham bormi buni? Aka tanlayvering. Kami ham bor tog'a. 4 milliondan ozroq kami bor aka. O'tgan yili qo'chqor. O'tgan yilgi qo'chqor ekan, bu yilgi emas, o'tgan yilgi qo'chqorlar. Omad yaxshi semiz variantdan ekan mana. O'zim qo'yga ham tushunaman, semiz ekan akalar, qo'ylarga mana dahshatlar. Aka dastlabki qaygacha? Dastlabki qilib beraveramiz, kelishamiz. Telefon qilish. Dastlabki qilsa kelishasiz, qilib beraveramiz, ha. Xayriya ham bormi Ahmad boy uz kanalidan telefon qilishyapman. Ha, xudo xohlasa shu kanaldan telefon qilyapman desin, xayriga o'tib ham Xayriya, beramiz. nomer ayting aka. Nomer 90 90 260 260 31 34 31 34. 34. Mana shu nomerlarga aloqa ko'rasiz, tagi so'rab. Tagi so'rabda kichkina desa kichkina, katta deganga katta mana akalar. Mana shu nomerlarga aloqa ko'rasizlar akalar. Mana yana kattalardan akalar. Qo'chqor so'liq bular, tag'a qo'chqor aka mana qo'chqorlarni danagidan ekan aka. Zo'r variantidan mana. Qaydan kelgan aka bular? Qaydan kelgan tog'am bu? Qashqadaryo. Qashqadaryodan, ha? Mana qo'chqorlar mana yeb ichishlar mana arpani ham akangni ham qo'lini yulib olay deyapti qo'ylar. Ammo dahshat katta semiz variant. Buni narxi nechi pul tag'a? 4,5dan. 4,5dan kami ham bormi Ahmad boy uz kanalidan deysa? Kami bor. Hop. 4 mana o'zi odamlar ham qo'ymas ekan, ha? Yaxshi-da, zo'r. Zo'r mana ammo qo'ylar dahshat semizdan ekan. Mana dumbalari ham kelishgan holatda. Hop, dastlabki qaygacha tag'a? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab qolgan viloyatdan kelishadigan holat. Kelishadi. 4,5dan narxi aytdingiz. Kami bor. Nomer ayting. 91lik 91lik 353 353 42 62 42 62. 62. Mana shu nomerlarga aloqa chiqasizlar. Tagi serapa tog'a buni katta. Serap, tagi serap. Katta deysa katta, kichkina deysa Bor, kichkina buni bor. kattasi ham bor. Bor ekan. 50 ta kattasi. Bo'ldi mana. Endi bu yoqqa o'tamiz akalar. Bugungi kunimizda qo'ylar o'ta ko'p. Aka bular narxi nechi puldan? Bormi? Ha. 4dan kami bor. 4dan kami bor ekan. Mana qo'ylar o'ta sifatli, mana garbozlari ham, quloqlar zo'rlaridan mana qo'ylar dahshat. Endi aql o'talmadim. 4,5dan dastlabki qaygacha aka? Samarqandgacha. Samarqandgacha qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda. Ha? Kelishgan holatda. Hop, nomer ayting aka. 94lik 034 034 61 61. Tagi serapa buni. Tagi seroq. Mana akalar aloqa chiqarasizlar, qo'ylar o'ta ko'p ekan. Dahshat qo'ylar ekan mana qaranglar. Sifatli, dumbalari ham zo'r ekan. Tagi serapa ekan. Aloqa chiqaringlar akalar mana. Endi bu yoqda mana Orpa aka bular qo'chqor so'liq aka. Hammasi qo'chqor variantidan ekan. Akalar mana qo'chqorlar sifatli. Dahshat ekan mana qo'chqorlar, ammo junini olmadi. Kashtan ekan hammasi. Hammasi kashtan ekan aka. Hammasi kashtan. Buni yosh oyliklari necha oylik aka? 4,5 oylik. 4,5 oylik. Akalar mana dumbalari ham hamma yo'g'i zo'r variantidan qo'zlar, omad dahshat katta qo'ylar. Narxi nechi pul aka? Narxi 3 million 200 dan deyapmiz, kam bor. Hammasini bir joyga olgan odamga 3 milliondan qilib beramiz. 3 milliondan qilib berasiz. Tagi serob. Ahmad Boy Uz kanalidan desa o'tib berasizmi? O'tib beraman. O'tib berar ekansiz. Akalar. Mana qaysi qo'y baho bo'lyapti? Mana shu qo'y savdo bo'lyapti. Qaysi? Mana. Mana. Ana shu qaysi biri? Eng zo'ri ichida mana. Mana eng zo'ri nechi pul bo'lyapti aka mana shu? Bu 28 beryaptilar hoji boy. 28, mana bozorda o'zi 28 dan deyishyapti aka mana. Naravon. 28 berdingizmi Hojiboy? Mana 28 berdilar Hojiboy. Tagi serob. Tagi so'rab. Dastlabki qayergacha aka? Dastlabki O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab narxini aytdingiz, 3 milliondan kami bor. Ozmos yana nomer ayting. 94lik. 94lik 178 178 78 75. 78 75 ha, mana shu nomerlarga aloqa chiqib ko'rasizlar. Katta kichik deysizlar bor ha. Hammasidan bor. Hammasidan bor ekan. Deyishadimi, boshqadan. Qaysidan bo'lsa bor ekan akalar, mana bu aka. Bular aka qo'chqor so'liq. Qo'chqor ha. Mana qo'chqor variantidan jullarni olib qo'yishmabdi, o'mi qo'chqorlar dahshat ekan, buni qaranglar. Dumbalarni. Hammasi kashtan shekilli aka. Ha aka. Mana akalar qo'zlar o'mi dahshat dahshat. 7 oylik zo'r qo'ylar. 7 oylik aka. Buni narxi nechi pul? Narxi. Narximi? Narxi kelsak Ahmadjon, bular narxi bir jek bo'lsa 3 million 200 mingdan berib beramiz. 3 million 200 mingdan dastlabki qayergacha? Dastlabki Samarqandgacha. Yerda globus tugab qolmasa oldi, qisqasi qilib It o'lgan berilaveradi. yergacha ekan. Ha, it o'lgan yergacha ekan mana dastlabki. Qayerga bo'lsa bor ekan mana. Qo'ylar dahshat dahshat, ammo qani etini ham shu ko'raychi. Mana semiz ekan ammo qo'ylar qaranglar. Bellari ham katta katta ekan, ha aka. Bu qayda qo'y aka? Bu Qashqadaryo. Qashqadaryoniki, ha? Hop, nomer ayting. 93lik 93lik 727 727 67 17 67 17, ha? 24 soat kechasi 1-2 da ham ishlayveradi. Xotinni ichida bo'lsa ham telefon qilaverasizlar akalar. Aloqaga chiqishaveradi akalarimiz. Qo'ylar dahshat dahshatlardi. Mana bu yoqda ham qo'chqorlar dahshatidan aka. Bu tog'a narxi nechi puldan? Ha? 3,5 dan kami ham bormi buni? Kami ham bor. Yesa ta'mi ham bor. Yesa ta'mi ham bor, bosa ham ta'mi bor ha. Mana qo'chqorlar dahshat dahshat. 3,5 dan xayri ham bormi tog'a? Ha? Xayri ham bormi? Ha, xayri bor-da. Dastlabki qayergacha tog'a? Dastlabki Samarqandga. Samarqandgacha qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda, ha? Nomer ayting. 94lik 94lik 661 661 76 56. 76 56. Mana shu nomerlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Tagi seropa taqa. Ha, Tagi seropa ekan. Aloqaga chiqib ko'ringlar. Qo'ylar ammo dahshat dahshat ekan. Qo'zlar. Mana bu yoqda ham mana semizlaridan katta kattalar. Tog'a bayga nechi bosh qo'chqorlar semizlardan? Chakam 30 bosh, 30 bosh. 30 bosh. 40 bosh deyishadi, endi qo'raga sig'may qoladi. 30 bosh. Buni tagi seropda, ha? Tagi serob. Hop, uy saroyda, tog'a. Uy saroyda tog'a. Kalla, kalla. Buni narxi nechi puldan? Narxini 47 dan deyapman. 47 dan deyapsiz. Hozir Ahmad bir boy dona Uz kanali- sotdim. Ha, bir dona qancha sotdingiz? 44 sotdim. Uni ko'rsatasiz uni ham. Hozir. O'shani ko'rsatib keling. Savdo ham bo'lib turibdi. Bo'ldi, hozir mana shu. Bo'ldi aka mana. Mana shu 44 bo'libdi akalar, ammo qo'ylar sifatli dahshat aka mana. Mana nurlari. Ha, qo'ylar dahshat dahshat variantidan. Qurbonlikqa tashlab qo'ysa, o'zi qurbonlikqa tayyor bo'lgan-da, tog'a. Badani yaxshi-da, endi Badani- boqqan odam yetiltiraveradi. Bu qo'zimi shami? Qo'zi oldi shekka o'tibdi. Endi o'tyapti. Shekka mana chiqibdi ya, mana qaratib qo'ydim do'st boqib. Mana. Mana. Shak endi o'tyapti. Mana. Qo'ylar. Qo'zi shak har xil ekan. Qo'zi shek aralash. Narxi nechi pul dedingiz? 47 dan kami bor dedi. Kami bor. O'zbekiston bo'ylab Dastlabki Samarqandgacha bor. Qolgan viloyatlarga kelishadi. Ha, kelishiladi. Bari bir yerda bo'ladigan bo'lsa 44 dan yetkazib beraman. 44 dan. Dastlabki ichida. Dastlabki ichida hammasini Ha. olsangiz, ha? Telefon qilsa yo'li bilan beriladi. Yo'lida Ahmad boy Uz kanalidan esa 44 dan ham tushib berasiz, ha? Shu beraman. Mana akalar qo'ylar o'ta sifat. Manimdanman deyilsa bo'ldi. Nomer ayting. 97 li. 97 li 593 593 83 93. 83 93. 93. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana Av kattasidan so'rasa, kattasidan Kattasidan kichkinasidan ham bor. Kichkinasidan ham bor, ha? Hammasidan bor. Ana Hammasidan bor aka, akalar. Mana qo'ylar kimniki ekan bu sotilgan shekilli akalar. Bugungi kunimizda mana shunaqa qisqacha video bo'ldi akalar. Like bosib, kommentariy yozib, otangga rahmat Ahmadjon deb yozib ketinglar akalar. Mana shu videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, bittadan komment yozib qo'yinglar akalar. Obuna bo'lishlaringiz esingizdan chiqmasin. Bundaqa videolardan endi bozorlarda videosidan ko'p chiqaramiz akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oilalaringizga, topganlaringizga Xudo baraka bersin.